Last night, all I think about is you. Don't stop, baby, you come on. Obunachilarimiz, hurmatli Marlon Shadda videomizga 11:05 metr elektrimiz yetib keldi. Hozir bilan to'liq обзор qilamiz. Siz bilan kanalimizga like bosasizlar, obuna bosasizlar va kommentariy yozib omad so'zini yozasizlar va 200 ming so'm bonus puliga ega bo'lasizlar, akalar. Qani, boshladik unda, akalar. Motorimiz 11.05, 18 ot kuchli, kilosi 185 kilo, 2025 yil narsasi, ya'ni asabga eski narsa emas. Akkumulyatorlar katta гелевый akkumulyatordan bo'ladi. Ya'ni bu Damas akkumulyatordan ham ikki barobar kattaroq akkumulyator bo'ladi, akalar. Undan tashqari, orqasida enshalari bor, akalar, ko'tarib tushirishga mos joylangan, mana ko'rish mumkin. Orqasiga freza o'rnatib, ya'ni ko'tarib tushirsa bo'ladi. Bundan tashqari, прицепной lari ham joylashgan, akalar. Ensha boshlari ham orqasida bo'ladi. Va ремень orqali, через ремень orqali harakat oladi. Uchtala ремень, akalar. Bu ремень lar uncha-munchaga uzilib yoki bo'shashib ketmaydi, akalar. Bu tomonda жатка lar va suv nasoslar, pompalar uchun mo'ljallangan yana bitta ремень uchun joy qo'yilgan, akalar. Bundan tashqari, yana bitta dinamo bor mana bu yerda. Akkumulyatorni o'ziga o'zi zaryad qiladi, akalar. Yurishtirlar setkali bo'ladi, ya'ni bu ovozi pastroq bo'ladi. Rullari o'ta yumshoq, mexanika bo'ladi, gidravlika emas, lekin o'ta yumshoq bo'ladi yurganda ham. Keyingisi, akalar, сиденье ni, eng asosiy сиденье ni регулировка qilsa bo'ladi, aka. Oldinga, orqaga регулировка qilsa bo'ladi, akalar. Keyin стекол lari oltitalik, пониженный, повышенный va mana bu yerda пониженный, повышенный si ham bor, akalar. Oltita стекол li. Keyin mana bu narsasi nima, ukam, deydiganlar uchun, qiziqadigan akalarimiz uchun, bu ballonni qo'shib ajratadigan, ya'ni yer ichiga botib qo'yadigan bo'lsalar, ikkala ballonni qo'shib bo'ladi. Pastga tushirsang, ikkala ballon qo'shadi, tepaga ko'tarsang, bitta ballonni qo'shadi, xolos, aka, ya'ni bitta ballon tortadi. Bundan tashqari, ручной gaz bor, akalar. Kalit orqali заводить bo'ladi, akalar. Akkumulyatorlar hali ulanmagan va bu tomonda yana ручной mexanika orqali заводить qilsa ham bo'ladi, akalar. Ballonlar orqasi 600 ga 14, oldi 500 ga 12, широкий katta ballonlar joylashgan bo'ladi, akalar. Ramalari o'ta baquvvat, uncha-munchaga sinib ketmaydi, akalar. Bu o'ta baquvvat ramadan qilib ishlangan, akalar. Коробка lar ham ancha katta, коробка si ko'rishlari mumkin. Mana. Бортовой emas, lekin паровоз li, ancha baquvvat коробка qo'yilgan. Komplektida nima bor ekan deganlar uchun, komplektida frezalari bor, keyin bittalik korpusi плуг ini qo'shib beramiz, akalar. Narxi 28 million so'm, vodiy bo'ylab доставка da tekin, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar, telefon nomerlari 90 851 68 84. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahri, Marg'ilon центр joylashgan, akalar. Bemalol like bosib, подписка bossangiz 200 ming so'm bonus puliga ega bo'lasizlar.